Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, probatsiya boshqarmasi va uning joylardagi bo'linmalari xodimlari uchun o'quv seminari tashkil etildi. Seminarga taklif etilgan probatsiya xizmati bilan bevosita hamkorlikda ish tashkil qiluvchi mutasaddi hamkor tashkilot mas'ullari tomonidan probatsiya hisobida turgan nazorat ostidagi shaxslarni ijtimoiy hayotga moslashtirish bo'yicha hamkorlikda olib borilishi kerak bo'lgan vazifalar, ya'ni ularni bandligini ta'minlash, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lganlarni maxsus daftarlar, xususan ayollar va yoshlar daftarlariga kiritish orqali ijtimoiy og'ir ahvoldan chiqarish, davlat xizmatlaridan foydalanishda probatsiya nazorat ostida turgan shaxslarga berilayotgan imtiyozlar, yoshlarni tadbirkorlikka yo'naltirish bo'yicha amalga oshirilishi kerak bo'lgan masalalar bo'yicha keng ko'lamda fikr almashinuvi va yuzaga kelgan savollar yuzasidan joylardagi probatsiya bo'linmalari xodimlariga atroflicha tushuntirishlar berib o'tildi. Mana bugun probatsiya inspektorlari bilan hamkorlikda yoshlar tashkiloti, bandlik, xotin-qizlar va mahalladagi 7likning rahbariyatlari tomonidan uchrashuv bo'ldi. Uchrashuvdagi maqsad probatsiyada turuvchi yoshlarga shu 7lik tomonidan ajratilayotgan jamiki imtiyozlar, yoshlar daftari, temir daftar, ayollar daftari yoki imtiyozli kredit olish bo'yicha barcha kerakli ma'lumotlarni berildik. Suhbat davomida probatsiya inspektorlari tomonidan o'zlarini qiziqtirgan yoki tushunmovchilik bo'lgan savollarga javob berildi. Imtiyozli kredit olmoqchi bo'lgan yoshlar uchun ochiqcha hujjatlarsiz onlayn qanday ariza yuborish, qanday hujjatlarni rasmiylashtirish bo'yicha kerakli ma'lumotlarni berdik. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, probatsiya boshqarmasining shahar tumanlaridagi bo'linmalarida xizmat olib borayotgan xodimlar tomonidan nazorat ostida turgan shaxslarni ijtimoiy hayotga moslashtirish, ularni shu ijtimoiy hayotdan ijtimoiy og'ir ahvoldan chiqarish maqsadida hamkor mutasaddi tashkilotning mas'ul xodimlarini mana shu tadbirga jalb qilgan holda o'quv seminari tashkil qildik. Bunda asosan Yoshlar ishlari agentligi Andijon viloyati boshqarmasi, Oila va xotin-qizlar boshqarmasi hamda bandlik bosh boshqarmalari mas'ul xodimlari tomonidan tadbirga jalb etilgan xodimlarga sohada yuz berayotgan o'zgarishlar, yangi chiqayotgan farmon qarorlar bo'yicha ularga tushunchalar berib o'tildi. Ya'ni hozir asosan onlayn tizimga o'tish, ya'ni har bitta yo'nalish bo'yicha onlayn nazorat ostidagi shaxslarni onlayn murojaat qilishlari, onlayn sharoitda qanday qilib o'zlarini tizimga tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha, boshqa bandlik yo'nalishi bo'yicha, ish izlash bo'yicha, onlayn kirish bo'yicha xodimlarga huquqiy tushunchalar berib o'tildi.